Mana shu sovuq kunlarda ko'ryapmiz, mana ko'chada ishlashyapti odamlar, qo'li sovqatib, ustalarimiz ishlayapti, boshqa shu hunar bola chaqa boqaman deb, halol rizq topaman deb, bolam, ayolim birovga sarg'aymasin deb halol hunar qilayotgan shunaqangi hunarmandlardan Alloh rozi bo'lsin. Ajr mukofotlarni Xudo va'da qilgan bu insonlar. Halol mehnat qilib ko'chada sovqatib, mana erkaklarimiz, oila boshliqlarimiz, Xudo rozi bo'lsin hammalardan. Ko'chada sovqatib, qo'li sovqatib, terlab, qiynalib, halol mehnat qilib uyga kelib uxlagan banda uyqusi ibodat bo'ladi dedilar alayhissalatu vassalom. Payg'ambarimiz aytyapti, uyqusi ibodat bo'ladi va har bitta olayotgan nafasi tasbih, istig'for bo'ladi. Halol mehnatdan charchab uxlab uyg'ongan bandani gunohlari kechirilgan holatda uyg'onadi degan. Shuning uchun shu mana sovuq kunlarda ham ishlab yurishibdi ba'zi insonlar ko'chalarda. Xudo rozi bo'lsin hammalaridan, mana shu hadisda aytilgan darajotlar iloyim nasib qilsin.